bu yig'in birlashgan millatlar tashkilotining tashabbusi bilan yo'lga qo'yilgan va albatta bir necha oy oldin birlashgan millatlar tashkilotining xavfsizlik kengashi afg'oniston vaziyati va tolibon bilan qanday diplomatik aloqalarni o'rnatish va kelajak aloqalar qanday bo'lishi degan tarkibda bu yig'inni yo'lga qo'ymoqda va bu yig'inda amerika dohil yigirmadan ortiq davlat vakillari va afg'oniston bo'yicha namoyandalari ishtirok etyapti va shunga o'xshash yordam va xayriya tashkilotlarining ham vakillari bu yig'inda ishtirok etyapti albatta toliblar da'vat qilingan va tolibon esa archan xorijiylar bilan va xalqaro hamjamiyat namoyandalari bilan yig'in o'tkazishga har doim orzusida bo'lsa ham shartlarni ilgari qo'ygan siz aytganingizdek demak archan shartlar haqida aniq gapirmagan lekin ularni ancha vaqtdan -şey, beri gaplashib kelgan uh, so'zlardan birtasi uh, tolibon hukumatini rasmiyatga rasmiytonish va ayniqsa bu yig'inda uh, bas etilayotgan mavzu birlashgan millatlar tashkilotining maxsus vakilini afg'onistonga tayin etilishiga qarshilik qilishdir mana siz xalqaro namoyandalarni tilga oldingiz lekin afg'oniston bilan bog'liq siyosiy harakatlar da'vat qilinganmi ushbu uchrashuvga uh, birlashgan millatlar tashkilotiga ko'ra afg'onistonga daxli bo'lgan madaniy jamoalar va shunga o'xshash ayollarning ham vakillari ishtirok etmoqda lekin bundan bir kun avval afg'onistonga daxli bo'lgan siyosiy va shunga o'xshash madaniy jamoalar va ayniqsa noroz ayollar uh, birlashgan millatlar tashkilotiga shaxsiy hikoyalaridan kelib chiqqan masalan bir ona ikkita qizi bilan oliy bilim <messimus> yurtini tugatgan ishsiz qolgan vaziyatlari yomon degan qanaqadir achinarli ahvolni tasvirga solib birlashgan millatlar tashkilotiga maktub yuborgan bizlarni mamlakatimizni kelajagini basga olar ekansizlar bizlarni ham qo'shishlaringiz kerak deb aytgan lekin ular da'vat qilinmagan goyo kelajak haqida gap ketar ekan toliblarni hukumatini rasman tan olish yo'lanishida qadam qo'yilishi mumkin degan xavotirlar bor shundaymi bu har doim mana tolibon qudratga kelgandan beri asosiy xavotir toliblar harakat qilyapti bizlarni hukumatimiz mashru hukumat buni xalqaro hamjamiyat birlashgan millatlar tashkiloti qabul qilishi kerak deb aytgan lekin tashqarida bo'lgan siyosiy harakatlar ayollar esa afg'onistondagi vaziyat juda yomon rasmiyatga qabul qilmang deb aytib dod urib kelyapti